davom etamiz. Malaka oshirish tizimi faqatgina ehtiyojga asoslangan bo'lishi kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi xorijiy ekspertlar yordamida amalga oshirish kerak. Ikkinchisi, uchinchisi uni davomiyligi qisqartirish kerak. 288 soat bu 2 oy bu juda ham katta muhlat. Buni 72 soatga tushirish kerak. Iloji bo'lsa o'quv yurtini o'zida mujassamlangan holatda yil yakunida har bittasi o'zini yo'nalishlari bo'yicha xorijiy ekspert taklif qilingan holatda seminar, treninglar, muzokaralar olib boradi va uni imtihon bilan yakunlash kerak emas. Uni loyiha bilan yakunlash kerak. Qanday? Ikkinchi juda ham menimcha bizda qilinish kerak bo'lgan ishlardan eng muhimlaridan bittasini taklifi bo'ldi. Bu juda ham progressiv ideyalardan bittasi deb o'ylayman, chunki oldin elitlar hozirgacha ham bizda baho asosida xarakteristika berish nima desak, talabalarga yoki bo'lmasam o'sha malakasini oshirayotgan mutaxassislarga aynan baho orqali ularga xarakteristika berish yo'lga qo'yilgan, lekin hozirgi zamonaviy ta'lim yo'nalishlaridan yoki ta'lim texnologiyalardan bittasi bu studentni faqatgina bahosi yoki shu fanlardan olgan bahosiga qaramasdan uni amalga oshirgan proyektlarini hisobga olib ham baho berish va o'sha proyekt qaysi proyektni qilganiga qarab ish beruvchi o'ziga kerakli kadrni olishi ham yo'lga qo'yilyapti ba'zi bir joylarda, lekin bu butun dunyoda keng tarqalgan narsa emas. Bu aynan eng zamonaviy qarashlardan bittasi. Ya'ni yana bir marta boshqacha qilib aytganda, talabani faqatgina transkript deymiz, fanlardan olgan bahosidan tashqari uni o'sha qaysidir fanlardan bo'ladimi yoki fandan tashqari qaysidir proyektlarda ishtirok etadimi, o'sha proyektlarini ro'yxati bo'ladi va proyektda qanaqa progressga erishganligi to'g'risidagi bir hujjat yoki bo'lmasam sertifikat bo'ladi. Mana shu narsani hozir ilgari surishyapti ba'zi bir o'sha ta'lim sohasidagi odamlar va bu talabaga ko'proq tajriba beradi va talabani yoki bo'lmasam o'sha mutaxassisni qanchalik ko'nikmaga ega bo'lganini to'g'riroq ko'rsatib beradi, chem faqatgina baholga nisbatan. Menimcha bu e'tibor etish kerak bo'lgan muhim jihatlardan bittasi. Ammo hozir ko'p aytildi fanlarni kerak emasligi. Buni siz bilan auditoriyada o'tirganlar belgilamaydi. Uni mana biz hamkorlarimiz belgilaydi. Ishlab chiqarish korxonalari belgilab berish kerak. Biz bilan birgalikda men shuning uchun shu yordam so'rardim, ishlab chiqarish korxonalaridan ham bir og'iz mavzuni yoritib bersalar, chunki modernizatsiya qilishni biz kasbiy tavsifnomadan va standartdan boshlashimiz kerak. Hozir bu yerdagi gap menimcha muhim gaplardan bittasi bo'ldi. Aynan mehnat bozoridagi ishlab chiqaruvchilar o'ziga qanaqa kadrlar kerakligini biladi va shu kadrlarga qaysi fanni o'qitilish kerakligini ham ular xalqqa berish kerak degan fikr bo'ldi. Menimcha to'g'ri fikr. Agar shunaqa bo'lgan taqdirda, meni fikrimcha ishlab chiqaruvchilar bizga hozir действующий ta'lim tizimimizda bizga majburiy o'tilayotgan fanlar, masalan, mutaxassisligimizdan tashqari bo'lgan juda ham ko'p fanlarni bizdan talab qilmagan bo'lardi mani fikrimcha. Va o'sha bizani ko'pchilik talabalarimiz ortiqcha yoki levy deb bilgan fanlari menimcha o'quv dasturlaridan chiqarib yuborilgan bo'lardi. Agar ishlab chiqaruvchilar talabi bilan qilinadigan bo'lsa, menimcha effektivniroq yo'l bo'lardi shu narsa deb o'ylayman. Lekin ikkinchi jihatini men ko'rmoqchiman bu taklifda. Shunaqangi yo'nalishlar bo'lishi mumkinki, bu bizning mehnat bozorimizda hali o'ylab ko'rilmagan yoki bo'lmasam mehnat bozorimizga kirib kelmagan yo'nalishlar bo'lishi mumkin. Kirib kelgan bo'lsa ham juda ham kam miqdorda kirib kelgan bo'lishi mumkin. Misol qilib men o'zim aytmoqchiman, balki shu sohada bo'lganligim uchun dur, aytaylik, kosmikiy tadqiqotlar yo'nalishini olib qaraylik. Yoki bo'lmasam o'sha remote sensing deymiz, o'sha sputnik orqali yerni kuzatish metodlari bo'lishi mumkin. To'g'ri, bizda yo'q deb bo'lmaydi. Bu yo'nalishlar bor, lekin mani shaxsiy fikrimcha rivojlanish hali yuqori darajaga yetib bormagan yo'nalishlardan bittasi. Shunaqangi yo'nalishlar bo'lsa, uni faqatgina mehnat bozoridagi ishlab chiqaruvchilardan taklifni kutishimiz uchun noto'g'ri bo'lib qoladi. Bunda biz shu sohani ekspertlari bo'lgan, tajribasi ko'p bo'lgan chet el mutaxassislari va universitetlaridan maslahatlashgan holda qilishimiz kerak bo'ladi mani fikrimcha. Bu shu ikkinchi momenti fikr bu fikrni. Mana hozir
ta'lim sifati to'g'risida ketyapti. Eng asosiy yo'nalishlardan bittasi bu sohada. O'qituvchilarni vaqt me'yoridagi soatlarini chegaralash kerak. Sababi, hozir 800-900 soat dars o'tadigan domla aytaylik, ana shu ilm qilishga, kitob yozishga vaqti yetmay ham qolyapti. Mana men o'tgan yili Sankt Peterburg Agrar universitetida malaka oshirishda bo'ldim, iste'dod jamg'armasi tomonidan yo'naltirilib. Ana shu yerdagi professor o'qituvchilar ham 100 soatdan oshiq leksiya o'qishga anchagina o'zlarini salbiy ta'sirini bildiradi. Sababi bu leksiyalarni o'qish uchun tayyorgarlik ko'rish kerak. Lekin soatlar miqdori ortib ketishi albatta bu sifatga salbiy ta'sir ko'rsatadi. 100 soat, 100 soat juda ham kam. Siz qancha? Yo'q, misol uchun aytayapman. Yo'q, siz qancha taklif qilasiz? Men 150 dan oshib qolmasligini. Ayrim holatlarda kafedralarda 200 soatga ham yetib ketdi. Bu yana xuddi o'sha holat. Yo'q. 100 soat juda ham kam. Boshqacharoq taklif bering. Degan narsani hali yetganimdek jurnalist yoki boshlovchi moderator berishi kerak emas bu narsani. Rektor gapirsa bu narsani, o'sha yerda o'tirgan ta'lim sohasidagi ekspertlar gapirsa. Bu jurnalist qiyofasini, boshlovchini nima deymiz, qiyofasini juda ham xunuklashtiradi deb o'ylayman. Taklifni davomini eshitamiz. Professorniki. O'qituvchi, dotsent, katta o'qituvchi professorlarning orasida. Bu bitta narsa, ikkinchi bu o'zi bitta gap, domla. Uzr-ku, siz realist bo'linglik. Mana oliy ta'limda mana shu. Bugungi kunda o'zi mutaxassis sanoqli. 150 soatdan o'tsa boshqa dars kim o'tadi? Masalan, bu masala, o'zi odam faqat leksiya to'g'risida ketyapti. Leksiya bo'lsa, faqat leksiya. Amaliyot. Men taklif qilardim boshqacha. Keling, bugun biz bir kunda 365 kun deb cho'zilib yurmasligimiz kerak. Biz ikki barobar kam vaqtimiz, kunimiz. Biz bugun mana Andijonda ham mana sizlar ochiq juda nimasini ko'p davlat Rossiyaga borish kerak, boshqa davlatlarga borib biz bugun olib kelib, shu kamroq uyquga berilib, biz ko'proq ishlashimiz kerak. Mahalliy hokimiyat tomonidan oliy o'quv yurti xodimlari, rektorlar, professorlar ortiqcha keraksiz tadbirlarga majlis keyingisiga o'tib ketib qoldi hozir. Demak, bizda hozir shunaqa gaplar yuribdi. Ba'zi bir odamlardan eshitaman, o'zim tanishlarimdan. Ya'ni bizda juda ham ko'p reformalar bo'yapti, hammasi положительный, ya'ni ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'ladigan reformalar bo'yapti. Bunga o'zim ham qo'shilaman. Lekin shunga yarasha biz hozir rivojlanayotgan davlatmiz, shuning uchun ham biz hozir so'zda aytib o'tgandek, uyqudan voz kechib, o'zimizni faqat ishga berishimiz kerak deyapti. Bundan aytib o'tgan taklifda biz domlalar yoki tadqiqotchilar tadqiqotimizga yoki kitob yozishimizga kamroq vaqt qolyapti. Biz asosiy vaqtimiz leksiyalarga o'tib ketyapti. Dunyo ta'lim standartlarida shu leksiyaga berilayotgan vaqtda bunchalik ko'p emas deb, hozir biz O'zbekistondagichalik ko'p emas, undan kamroq, lekin shuni hisobiga tadqiqot qilishga vaqtimiz ko'proq yetyapti. Vaqti ko'proq yetadi ularni degan taklif bo'ldi. Bu yerda shunaqangi reaksiya bo'ldiki, Shirzodaka tomonidan biz yotib olib ishlashimiz kerak, ikki barobar ko'p ishlashimiz kerak yoki mani shaxsan tushunishim bo'yicha 24 soat o'tkazib ishlashimiz kerak degan fikr ilgari surilyapti. Men bu narsaga to'g'risini aytsam qo'shila olmayman, chunki xolimiz ham yo'qmi? Amerikadagi odam bo'ladimi, Norvegiyadagi odam bo'ladimi yoki bo'lmasam O'zbekistondagi odam bo'ladimi? U baribir odam, uni jismoniy, fizikiy imkoniyatlari baribir chegaralangan, xolimiz ham yo'qmi? Shuni hisobga olgan holda men bitta narsa aytgan bo'lardim. Ish vaqtini qanchalik ko'paytirmaylik, baribir u odamning foydali ish koeffitsienti proporsionalni oshib bormaydi yoki foydali ish koeffitsienti konstanta bo'lib qolmaydi. Ya'ni vaqt o'tgan sari dam olishga ketgan vaqt kamaygan sari uni foydali ish koeffitsienti teskarisiga, ya'ni pastga qarab tushishni boshlaydi. Bu mening shaxsiy fikrim emas, buni ustida tadqiqotlar o'tkazilgan. Ish o'qish bilan oila va dam olish o'rtasidagi balans sog'lom bo'lishi kerak. Agar shu balansni biz yo'qotib qo'ysak, faqatgina ishga berilib ketadigan bo'lsak yoki faqatgina hamma vaqtimizni o'qishga beradigan bo'lsak, unda baribir foydali ish koeffitsientimiz kamayib boradi. Agar bular aytganlaridek, mana tushunishim bo'yicha sutkasi 24 soat ishlaydigan bo'lsak, menimcha biz samaradorlikni yo'qotib qo'yamiz. Ya'ni ishlash qanaqa birligi, birlik ishni hisobiga biz olayotgan rezultatimiz, samaramiz pastga qarab kamayib ketadi va mana shu ish oila balansini
yo'lga qo'yishni men taklif qilgan bo'lardim. Davom etamiz. Hokimiyat tomonidan oliy o'quv yurti xodimlari, rektorlar, professorlar ortiqcha keraksiz tadbirlarga, majlislarga jalb qilinishadi. Bir necha soatlab umuman aloqasi yo'q tadbir va majlislarda majburan o'tirishadi. Qarang, biz dars o'tishga vaqtimiz yo'q deganimizni bizni turli tadbirlarga chaqirishadi. Mahalliy hokimiyat rektor va prorektorlarga ortiqcha vazifa bermasligi kerak. Ular hokimiyat cho'ntagi emas deb ochiq yozib bendi. Bu muammo barcha hududlarga bor. Men bu fikrga qo'shilaman. Endi hozir boshqa talabalardan yoki boshqa odamlardan, xalqimiz vakillaridan kelgan takliflarni yoki kritikalarni o'qib beryaptilar. Menimcha hozircha yaxshi gaplar bo'ldi, yaxshi fikrlar bildirildi. Biz tadbirga o'tkazib, o'zi majlisbozlikni to'xtatish to'g'risida ham ko'p bugun majlislar bo'lyapti. Yaxshi, nima deydi, yaxshi gapirildi hozircha, meni fikrimcha. Majlislarni kamaytiringlar deb majlislar o'tkazmoqmiz. Yaxshi gap bo'ldi. Zachotga talaba qo'liga berilsin. Zachotga talaba qo'liga berilsin. Talabani o'zi bahosini qo'ydirsin. Hozirda esa o'rtada o'rta kash paydo bo'lgan va bu korrupsiyaga ham sabab bo'lmoqda. Eski paytda starosta bo'lardi. Shunga berilar kerak, zachotga bolam o'zida bo'lsin. Kechirasizlar-ku, hozir eski paytda starosta bo'lardi. Starosta zachotkalarni ko'tarib yurardi deyapsizlar. Lekin zachotkani qaysi usulda olib borish, muhokama qilishni o'zi ham bu eski paytda muammosi, hozirgi 21 asrda emas. Agar progressiv fikrlamoqchi bo'lsangiz, nimaga haligacha zachotka haqida gapiryapmiz? Zachotka bu eskilikni bir narsasi. Hozirgi 21 asrda IT, informatsion texnologiyalar o'quv tizimiga integratsiya qilinayotgan paytda bu narsani umuman kelinmi yo'q. Nafaqat eng rivojlangan universitetlar, balki oddiy o'rtacha reytingi juda ham o'rtacha bo'lgan universitetlarning ham o'zini funksional veb-saytlari bor. Ya'ni o'qituvchi talabaga baho qo'yayotganida ham va talaba o'zini bahosini va o'sha bahosiga qo'yilgan nima deymiz, kommentariylarini, o'qituvchi tomonidan qo'yilgan kommentariylarni o'qish uchun o'sha universitet veb-saytidan foydalanadi. Ya'ni o'sha talabaga ochilgan shaxsiy kabinet deylik, o'sha shaxsiy kabinetidan bilib olishi mumkin. Parol bilan himoyalangan bo'ladi bu narsa. Bu hech qanaqa innovatsiya emas, bu oddiy narsa bo'lib qolgan hozirgi paytda. Endi shu zamonda yashab turgan ekanmiz-da, zachotkani qanaqa yuritish kerakligi to'g'risidagi narsani muhokama qilishni o'zi menimcha ortiqcha deb o'ylayman. Undan ko'rasi qanchalik qiyin bo'lmasin, qanchalik xarajatli bo'lmasin, informatsion texnologiyalarni oliy ta'limga integratsiya qilish haqida ko'proq bosh qotirishimiz kerak deb o'ylayman. Starostuni pochkalab korobkada olib kirmasin, keyin falon qo'yib bermadi deb o'rtada turib poraxo'rlik bo'lmasin. Menimcha rektorlar bu masalani shaxsan o'zingizni nazoratga olishingiz kerak. Zachotkalar talabaning qo'lida bo'lish kerak. Uni ota-onasi ham ko'rish kerak. Xo'p bo'ladi. Aytganingizni qilamiz, nima desiz shu, Sherzodaga. Bu narsani qilganimdan sabab men uchun bu hozirgi situatsiya to'g'risini aytaman, xunuk ko'rindi. Boshlovchi universitet direktorlariga xuddi bir buyruq ohangida gapirgandek his qildim. Ya'ni bu mening shaxsiy qarashim. Sizlar qanaqa bu narsani ko'rdinglar, kommentariyalarga yozinglar. Mani gapimni to'g'ri desanglar ham, noto'g'ri desanglar ham yozinglar. Fikringiz juda ham qiziq. Lekin menimcha yana bir marta qaytarib aytaman. Professional jurnalist, professional boshlovchi yoki moderator har doim neutral pozitsiyani egallash kerak, shaxsiy fikrini bildiravermasdan. U ham yetmaganda ham bunaqa prorektorlarga yoki ministrlarga buyruq ohangida gapirmaslikni nima deydi, o'ylab ko'rishimiz kerak deb o'ylayman. Endi davomini eshitamiz. Yana bir savob kelibdi. Bizda mamlakatimizda OTMlarda ta'lim 2-o'rinda, forma 1-o'rinda. Agar galstuk taqilmasa, kerak bo'lsa darslarga qo'yilmaydi. Shunda yigitlarda to'g'ri tashqi ko'rinish bo'yicha ham ko'p nimalar bor. Bugun biz endi bo'ylaymizki, bu deydi nizolar kelib chiqaryapti. Endi bitta gap. Oliy o'quv yurtiga kirgan bola kechib tasaytki boshqalardan ajralib turish uchun. Men ajralishga qarshiman, hammamiz bitta jamiyatda yashaymiz, lekin o'zi yukini tushunish kerak. Shu o'quv yurti qanday? Biz albatta karta shortikda kelishimiz kerak emas, lekin erkin kiyim bo'lish kerakki, erkin kiyim.
u unga qulay bo'lishi kerak. Issiq kuni qora shimda yurish yoki faqat mana gaz suv bunday qilib bog'lab olish, yengi uzun ko'ynak kiyish balki o'sha mavsumga to'g'ri kelmasligi kerak. Yaxshi fikr, juda ham to'g'ri fikr deb o'ylayman. Forma muammosi bizni azaldan qiynab kelyapti deb o'ylayman. Biz talabalarni voyaga yetgan shaxslar deb qaraydigan bo'lsak, o'z xatti-harakatiga o'zi javob bera oladigan odamlar deb qarasak, forma degan narsa o'z-o'zidan yo'qolib ketish kerak, chunki biz forma kiysin yoki aynan mana shunaqa ramkada o'zini tutsin deydigan bo'lsak, talabalarga biz ularga erkin tanlov ularni talabalar erkin tanlovdan biz mahrum qilib qo'yamiz. Agar tanlashga bo'lgan imkoniyatni bermasak va tanlovlarni farqini tushuntirmasak, talabalarni shaxsiy fikrlash ko'nikmalaridan mahrum qilib qo'yishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam bu shaxsiy fikrlash ko'nikmalari juda ham kech shakllanishi mumkin studentda. Shuning uchun ham maktablarda kichkina bolalar hali o'zini xatti-harakatiga, qarorlariga javob bera olmaydigan kichkina bolaligi qaysidir ma'noda yo'l ko'rsatishimizni, formaga kirgizishimizni to'g'ridir. Lekin oliy ta'lim sistemasida yoki darajasida o'qiyotgan talabalarga, yoshlarimizga bunaqa kichkina bolaligi qaralgan munosabatda bo'lishimiz kerak emas. Ularga o'zimizni biz aytamiz, voyaga yetgan, ya'ni adult sifatida qarashimiz kerak deb o'ylayman. Davom etamiz. Bu ham menimcha shu oliy o'quv yurtida turgan bir yechilishi lozim bo'ladi. Ikkinchi kuni kelyapti bizga shunday savol. Endi yana bir tizim bor, bilamiz, Bolonya tizimi deydi. Bolonskiy protsess deydi. Balki O'zbekiston shu eski shura tizimidan voz kechib Bolonya tizimiga o'tish kerakmi? Yoki buni bir biz asoslarini ko'rib chiqishimiz kerakmi? Chunki bu yerda agar biz qilmasak, bu millatimizni ko'p muammolardan xalos qilmaymiz. Mani fikrimcha butun xalqaro press-klub sessiyasida, aynan mana shu sessiyasida aytilgan eng muhim gap shu bo'ldi, ya'ni kulminatsion nuqtasi bo'ldi deb ayta olaman. O'zimni oliy ta'lim bo'yicha beradigan takliflarim ichida eng muhimlaridan bittasi shu deb o'ylayman. Chunki bu ilm fanni tadqiqotlarni boshqa davlatlar bilan yoki xalqaro hamjamiyatlar bilan bo'ladigan hamkorligini oshiradi va juda ham keng imkoniyatlarni ochib beradi. Hozirgi davrda deyarli yo'q bo'lgan imkoniyatlarni ochib beradi. Bu bilan nima demoqchiman? Buning uchun menimcha qisqacha Bolonya protsessi haqida aytib o'tishim kerak. Juda ham qisqacha gapirishga harakat qilaman. Bolonya protsessi bu shunaqangi bir hujjatki, unga a'zo bo'lgan yoki qo'shilgan mamlakatlar o'zini ta'lim, oliy ta'lim tizimida ma'lum bir standartlarni qabul qiladi va ma'lum bir qoidalarni qabul qiladi. Bu degani o'sha har xil mamlakatlarning o'rtasida oliy ta'lim bo'yicha bir xil standartlar yuzaga keladi. Bu bo'lsa, almashinuv jarayonlarini, ya'ni exchange almashinuv dasturlarini yo'lga qo'yishga yordam beradi. Agar mana tasavvur qiling, ikkita universitet har xil davlatda joylashgan, standartlari ham har xil bo'lsa, masalan, studentimni yuboraman, isani fanlaringni o'zim universitetimda qabul qila olaman, o'sha o'qigan fanlarini, ya'ni transfer qila olaman desa, bunga imkon bo'lmay qolishi mumkin. Chunki masalan, O'zbekistonda o'zimiz milliy standartlar ishlasa, Yevropaning deyarli hamma mamlakatlarida Bolonya protsessini standartlar ishlaydi, ya'ni kreditlik sistema bo'lamiz, ETCS kreditlari hisoblanadi. Ya'ni bu talabani qaysidir fandan o'zlashtirgan bilimlari, qilgan, amalga oshirgan ishlarini hajmini belgilab beradi. Qancha o'qiganligini, bir so'z bilan aytganda. Bu narsa butun Yevropa davlatlarida, deyarli hamma universitetlarda qabul qilingan. Shuning uchun ham bitta student ikkinchisiga borib, bemalol o'qib, o'sha fanlarni o'zini universitetiga ko'chirib kela oladi, ya'ni transfer qila oladi. Qaytib kelgandan keyin hech qanaqa imtihon, hech qanaqa qiyinchiliklarsiz o'sha fanlarni o'zini universitetda o'zlashtirgandek qabul qiladi. Bizda O'zbekistonda exchange programmalari umuman yo'q deyishdan uzoqman. Almashinuv programmalari bor, lekin bu juda ham cheklangan va almashinuv programmalarini to'liq yoki to'laqonli deb aytish menimcha juda ham noto'g'ri bo'ladi. Chunki men o'zim shaxsan eshitgan holatlarga asoslanib gapiradigan bo'lsam, talaba boradi chet elga exchange programmasiga, masalan, Koreyaga yoki bo'lmasa, masalan, Yaponiyaga yoki bo'lmasa, Amerikaga yugurat orqali masalan borib kelganlarni ham
eshitdim. Ular boradi. Masalan, 4 ta fanni o'qiydi, lekin O'zbekistonga qaytib kelayotganda u fanlarini transfer qila olmaydi, ya'ni ko'chira olmaydi. Bizning universitetlar bu narsani qabul qilmaydi. Chunki oddiy sabablardan bittasi baloni protsessiga a'zo bo'lmaganligimizni deb ko'ryapman o'zim ham. Demak, talaba qaytib kelgandan keyin bir semestr chet elda o'qib qaytib kelgandan keyin bizning universitetlar aytadiki, "Sani fanlaringni biz qabul qilmaymiz. Bizni o'sha bir semestrda o'tkazib yuborgan fanlaringni imtihonini topshirasan" deydi. Bu talaba uchun juda ham katta murakkablikni olib keladi. Ya'ni o'zi qiynalib o'qidi, qiynalib imtihonini topshirdi, kerak bo'lsa chet el standartlari bo'yicha imtihonni topshirdi-da, lekin biz buni qabul qilmaymiz. Kerak bo'lsa, bu ham aytmagandek, biz buni qabul qilmaymiz, o'zimizning fanlarimizni eksaminini topshirib bergan deb talab qo'yamiz. Bu menimcha to'g'rilanish kerak bo'lgan va e'tibor talab qiladigan holat. Qachonki boshqa davlatlar bilan ilm yoki ta'lim sohasida hamkorligimiz kuchli bo'lar ekan, o'shandagina bizani ilmimizni ham, bilimimizni ham, tadqiqotlarimizni ham progressiv bo'ladi va xalqaro standartlarga yaqinlashib boraveradi. Demak, Bologna protsessini biz juda ham jiddiy ko'rib chiqishimiz kerak va mening fikrimcha juda ham tez orada Bologna protsessini menimcha qabul qilishimiz kerak. Davom etamiz. Bugun e'tibor berdinglarmi? Uzr endi. Birma xolisroq referi sifatida aytmoqchiman. Bu gaplarga juda ham shubha qilaman. Juda ko'p shaxsiy fikrlarini yoki statistikaga asoslanmagan xulosalarini eshitganimdan keyin xolisroq referi sifatida degan jumladan uzoqroq bo'lgan bo'lardim. Mayli, davom etamiz. Lekin men bolalar sizlar xafa bo'lmanglar, hozir bitta aytinglar, men 50 million oylik olish istayman dedim, to'g'rimi? 3 million ham emas. Keyin sizlarga ikkita savol berdim, domla. Andijon O'zbekiston necha foiz hududini biladi? 50 millionni endi ismini aytmayman. Hozir bir sekund. Eshitdinglarmi yoki men noto'g'ri tushundimmi? Yana do'stidan shunga savollarini yozib olganman. Savol shunaqa bo'ldi. Andijon O'zbekistonning necha foiz hududini biladi? Qaytarib olasizmi savolni degan bo'lardim, lekin imkonim yo'q bu narsaga. Andijon O'zbekistonning necha foiz hududini biladi? Degan bo'lardim, tushunmadim to'g'risini aytsam. Mayli, davom etamiz. 1 million olmoqchi bo'lgan bola bilmadi. O'z Andijonda yashaydi. Oddiy arifmetika, buni Yaponiyadagi bola ham biladi. Lekin dunyoda zichligi bo'yicha eng birinchi pozitsiyalarda turadigan O'zbekiston hududini bor yo'g'i 1% ga yaqin tashkil qiladi. Lekin O'zbekiston aholisi 9% dan ziyodini biladigan andijonlik bolalar bilmadi shuni. Ana bir uverim bo'lib gapirdilar-da shu gapni, lekin men tushunmay qoldim. Dunyoda zichligi bo'yicha eng birinchi pozitsiyada turadigan degan jumla ishlatildi andijonga nisbatan. Dedimda o'ylab ko'rib shubha qildim bu gapga, ya'ni internetda 5-6 ta saytlarga kirib ko'rdim. Dunyodagi zichligi, aholi zichligi bo'yicha eng yuqori turadigan joylarni, shaharlarni ro'yxatga keltirilgan joyi. U jadvallarda eng birinchi 10 taligiga, hatto 20 taligiga kiradigan joylarning ichida Andijonni ko'rganim yo'q. Ya'ni eng birinchi pozitsiyada turadigan joy emas Andijon dunyoda. Yana hali gapimni aytaman. Butun O'zbekistonni ko'pchilik aholisi, ko'pchilik odamlari ko'rib turgan bu peredachani ko'rsatuvni xalqaro press-klubni tan chiqayotgan xabarlarni yetkazayotganda o'ta ehtiyot bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Va har birta berayotgan gaplarimizni, informatsiyani manbasi bilan, faktlari bilan keltirishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki har birta chiqayotgan gap xalqimizni fikrini, fikrlashini shakllantirishga xizmat qiladi. Chunki buni haqiqatda bu ko'rsatuvning ta'sir doirasi kuchli deb o'ylayman. Chunki ko'pchilik aholi ko'radi bu narsani. Shuning uchun iltimos qilgan bo'lardim, bunaqa qo'pol xatoga yo'l qo'ymasliklarini, ayniqsa jurnalistlar tomonidan. Davom etamiz. Bu degani sizlar yoshlar ham ko'proq choyxonalar, har xillarli kechqurun klublar emas, yoki vaqtingizni internetda, Telegram, Instagramda o'tkazishingiz kerak emas. Va bugun men istab qolardimki, professional jurnalist, menimcha nasihat qilishi, menimcha noto'g'ri, noo'rin deb hisoblayman shaxsan.
Bugün nafaqat domlalar rektorlar, balki sizlar mana qaranglar soatimizga salkam 2 soat 45 daqiqadan bir 3 soatdan bir kechadan bir hammalar bilan gaplashdik, 2 kundan bir tayyorgarlik qilamiz, gapimiz tugayotgani yo'q. Shuncha o'ylaymanki, bugun oliy ta'limda oddiy laborant emas, abituriyentdan boshlab o'qishga kirish jarayoni, o'qishga tugatish rektorgacha hammamiz o'zgarishimiz kerak. O'zgarmasak, biz o'zgarmasak buni hech kim qilmaydi, birinchisi. Mana biz qilmasak hech kim qilmaydi, lekin biz qila olmasak, sekin chetga o'tishimiz kerak edi, aka. Bizi koldan kema deyip arizan yazıp yetişimiz gerek. Bana şu 2 gün Gromka zvuchit. Doğumda 4'te institutta 40'ta talabası bilen gaplaştık. Bir yurda yarımı gapırdı çünkü vaktimiz itibar yaptı. Kogan taklifleri biz beramız. Doğumda ben onu küçülü komentariyle, küçülü takliflerini şahsen mağazım eşitmedi. Çünkü şu da tohta çiçeği karar kılama. Videoni oxirida shu narsani aytmoqchiman. So'rashingiz mumkin, nimaga bu videoni qo'yasan yoki nimaga bu xabarni xalqqa yetkazmoqchisan degan savollar bo'lishi mumkin. Juda ham o'rinli savol bo'lardi. Men shunga qisqacha javob bermoqchiman. Men bu yerda mana Skandinaviya oliy ta'lim tizimini to'g'ridan-to'g'ri student talaba sifatida ko'rganimdan keyin qolaymanmi yo'qmi? Bu yerdagi Skandinaviya ta'lim sistemasini o'zimizning O'zbekiston ta'lim sistemasi bilan solishtirmaslikning iloji bo'lmadi. Har birta ko'rgan narsam albatta O'zbekistondagi oliy ta'limdagi aynan o'sha aspekti bilan solishtirishga harakat qildim-da. O'z-o'zidan nimagadir oxirgi paytda oliy ta'limga bo'lgan qiziqishim ortib bordi, chunki men o'zim uchun haqiqat, o'zim uchun bir haqiqatni yetib keldimki, nimani rivojlantirmoqchi bo'lsak ham jamiyatimizdagi ijtimoiy fikrni, fikrlash uslublarini yoki bo'lmasam iqtisodimizdagi qaysi bir sohani rivojlantirmoqchi bo'lsak, biz albatta birinchi o'rinda ta'lim tizimimizni rivojlantirishimiz kerak degan xulosaga keldim. Apriori ma'lum bir sohani o'zinigina rivojlantirish bilan ko'p natijalarga erisha olmaymiz deb hisoblashni boshladim. Undan keyin buning uchun agar hamma sohani O'zbekistonni tubdan ko'tarmoqchi bo'lsak, rivojlantirishni, u holatda biz ta'lim sohasini, maktabgacha bo'lgan ta'limdan to oliy ta'limgacha bo'lgan, kelib undan ham keyingi bo'lgan malaka oshirishgacha bo'lgan yo'limizni, tizimimizni tubdan isloh qilishimiz kerak va kerak bo'lsa dunyodagi shu sohadagi ta'lim sohasidagi eng oxirgi, eng ilg'or texnologiyalarni, pedagogik texnologiyalarni joriy qilishimiz kerak O'zbekistonda degan xulosaga keldim. Shuning uchun ham qanaqa fikrlar O'zbekistonda ayniqsa qanaqa fikrlar yangramasin ta'lim sohasi bo'yicha. Men shunchaki nima deydi, e'tiborsiz o'tib keta olmaydigan bo'lib qoldim oxirgi payt. Ta'limni men albatta o'sha ko'rsatuvni ko'rib yoki o'sha maqolani o'qib o'zimni fikrlarimni bildirishni xohlash boshladim. Shundan keyin yana bitta narsaga e'tibor berdim. Men hozir ko'rib turganingizdek xalqaro press-klubga o'xshagan auditoriyasi juda ham katta bo'lgan ko'rsatuvlarda har xil fikrlar yangraydi. Bu 2 yoki 3 odamni fikriga ta'sir qiladigan uchrashuv emas. Bu minglab, kerak bo'lsa millionlab odamlarni fikrlashiga, ongiga ta'sir o'tkazadigan ko'rsatuv. Shuning uchun bunaqa ko'rsatuvlarda men agar o'zim shaxsiy fikrlarim yoki dunyo qarashimga mos kelmaydigan narsa bo'lsa yoki noto'g'ri deb hisoblaydigan narsalarimni to'g'ri deb gapirishsa, men bu narsaga shunchaki jim qarab o'tib keta olmaydigan bo'lib qoldim. Shuning uchun qaror qildim, shu videoni yozaman. Agar bu yerda men o'zim ma'qullaydigan takliflar bo'lsa, unga yana bir bor urg'u beraman. Agar men ma'qullamaydigan yoki men noto'g'ri deb bilgan narsamni to'g'ri deb aytsa, o'sha narsani ham aytaman, ochiq oydin aytaman deb qaror qildim va shu videoni yozaman. Umid qilamanki, ko'pchilikka yetib boradi va lekin shu gapirgan gaplarim ichida sizlar to'g'ri yoki noto'g'ri deb hisoblagan joylari bo'lsa, kommentariyalarda yozing iltimos. Sizlar fikringizni juda ham qiziqmanga. Bitta narsani juda ham xohlardimki, bizani xalqimiz o'zini fikrini yoki bo'lmasa fuqarolik pozitsiyasini aktiv holatda ko'rsatsin. Chunki biz ministr bo'ladimi yoki bo'lmasam qanaqadir rahbar bo'ladimi, davlatdagi davlat
strukturasidagi hatto prezident bo'ladimi? Biz tushunib yetishimiz kerakki, ular xalq irodasini ko'rsatish uchun yoki bo'lmasam xalq to'g'risida g'amxo'rlik qilish uchun bu mas'uliyatni bo'yinligiga olishgan. Biz shu narsani tushunib yetishimiz kerak. Biz ular bizga boshliq yoki bizani xatti-harakatlarimizni boshqaradigan odamlar emas. Bizani nima deydi, interesslarimizni, manfaatlarimizni ko'zlab ish tutadigan shaxslar sifatida qarashimiz kerak. Shuning uchun agar masalan bu holatda oliy ta'lim tizimida nimadir yoqmayaptimi bizga yoki nimanidir noto'g'ri deb bilamizmi yoki bo'lmasam qanaqadir takliflarimiz bormi, qo'rqmasdan ochiq oydin aytishimiz kerak. Kanallarni topib, o'zimizdan fikrlarimizni bildirishga harakat qilishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Mening otim Azamat Tolipov. Mahalliy vaqt bilan soat 3 dan 41 daqiqa o'tdi. Ertalab, ya'ni AM 17 iyun Spitsbergendan maxsus.